Bo'lsa. Bemalol bo'lib aylantiramiz. O bulutlar chiqishini qarang. Yer ana. Ko'rdim, ko'rib turibman. Tog'da orasiga kirib olsa chiqish qiyin ekanda. Bismillahirrohmanirrohim. O'zi chiroyli manzara bo'lyapti. Bulutlar ustidan o'tib ketarkanmiz. O'shada men yetib qoldik desam hali yurar ekanmiz. Yo'q, uzoq rosa Juda hali. uzoq ekanda. Voy, Rosa uzoq. A shuncha yana qaytib anaqa qilmaylik, ketaveraylik. qaytmaylik. Men o'zi aytyapmanku, endi sizlar ko'pchiliklarning uchun Ha, chiqdim. shu yerda Bunaqa endi hech chiqadiganga anaqa. yo'qman o'zi. Unamadim, kecha Bo'stonliqda bular chiqarmadim. Mana shu yerda qo'rqmay turasizlar. Bismillah. Uni kelib qolibmiz, aytmas, uni pastda. Menga. Nima men nima? Yo, Samolyot qo'nishiga Samolyot qo'nishiga. Hali nimada ham dadangni qo'rqitib tashlabman. Samolyot qo'nayotganda. Uni pastga tushib ketadigan joyi bor ekanda bu yerda. Shunga To'g'ri tushadigan joyi bor. tikka tushadigan joy. Qo'rqmaysizlar, yana baqirib Qaramang, olmanglar. o'zingiz yumib olsangiz o'tib ketadi. Mana. Ashxon opa maqtanish ekanlar. Maqtanayotganlar-ku. Bismillahirrohmanirrohim. Bismillahirrohmanirrohim. Rosa tikka ekan-ku. Tumanga bulutlar ichiga kirib ketyapmiz mana. Jigarlarga oldingmi? Ya, videoga olyapman, jigarlarga tashlab olasizlar. Ko'rishadi. Ana opa ko'ring. Oldi yon boshidan o tepadan tushyapmiz mana. Sen hozir bu temir nimaga qaraginda trosga? Yo'q, yuryapti. Liftga o'xshab tushyapti mana. Juda tikka ekan. Ha, rahmat davlatga. Atrofimiz endi bulutlar ichiga kirib ketdik, tumanni ichiga.